Yilning 14 avgust kuni soat 20:00'larda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Namangan tumanida yashovchi fuqaro yashash xonadonida qimor o'yini tashkil etib, 6 nafar tanishlarga qimor o'ynashlari uchun sharoit yaratib bergani, buning evaziga esa har bir qo'llar teng kelib qolgan vaqtda o'rtadagi pullardan ulush olganligi aniqlandi. Hodisa sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechirish davomida qimor o'ynalayotgan davradan jami 2 dona qutilarda joylashgan o'yin kartalari va 3,476,000 so'm pullar, 300 AQSh dollari xolislar ishtirokida bayonnoma orqali tekshirib ko'rish uchun olingan. Mazkur holat yuzasidan Namangan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni o'ynash va bunga sharoit yaratish jinoyat ekanligi barchaga ma'lum. Biroq shuni bila turib, ayrim shaxslar arzimagan pul evaziga o'z uyini qimorxonaga aylantirayotgani achinarli. Axir bu uyda ushbu shaxsning oilasi, farzandlari yashaydi-ku. Bolalikdan qimorbozlikka guvoh bo'lib ulg'aygan go'daklarning kelajagi qanday shakllanishi mumkin?